kompaniyasi tomonidan o'tkaziladigan ko'rgazmada tashrif. Assalomu alaykum. Bugun ko'rgazmaning ikkinchi kuni. Aynan bu ko'rgazma nafaqat O'zbekiston, balki qo'shni davlatdagi tadbirkorlarni ham birlashtirmoqda. Maqsad esa yangi biznes boshlamoqchi bo'lganlar uchun noyob imkoniyat yaratish. Chunki bu yo'nalish ko'p tarqalmagan, bozorda esa talab katta, natijasi esa samarali. Aytib o'tganimizdek, ko'rgazma 3 kun bo'ladi. Bugun ikkinchi kuni, ertaga 3-chi, ya'ni oxirgi kuni. Kompaniyasi tomonidan o'tkaziladigan ko'rgazmada tashrif. Adex kompaniyasi tomonidan o'tkazilayotgan 3 kunlik ko'rgazmaga tashrif bering, sinab ko'ring va albatta Adex kompaniyasi bilan hamkorlikni yo'lga qo'ying. Aynan ushbu ko'rgazma yangi O'zbekistonda qurilgan Expo ko'rgazma zalida bo'lib o'tmoqda. Massaj kreslosi nafaqat sog'liq va orom bag'ishlabgina qolmay, balki tadbirkorlar uchun ham foydali yo'nalishdir. Bugun boshlaganlar ertaga yutadilar. Shunaqa? Qalay opa, yoqdimi? Hamda bonuslari ham bor o'zgacha. Oho, qaranglar. Bo'yinga massaj hamda bosh uchun massaj. Kelinglar, ulgurib qolinglar. Foydalanib qolinglar.